Yaxshi bo'lardi. Oyi, kechga men yaxshi ko'rgan ovqat tayyorlab qo'ying. Xo'p. Xo'p. Adasi men o'zim. Shart emas. Oyim tayyorlasinlar. Xo'p. Men shu ketdim. Eson-omon borib kel, bola. Onajonim, mana bu ko'ylagimni shu choy dazmol qilib bering. Siz zo'r dazmol qilasiz. Bo'pmi? Kechqurun boradigan joyim bor. O'shani kiyib boraman, xo'p? Bo'pti, bola. Adasi. Yaxshi bo'pti. Ha? Nima bo'ldi? Iye. Adasi. Men tushunmayapman. Nimani tushunmayapsan? Nega unaqa qilyapsiz? Mendan biror bir ayb o'tdimi? Ayting, nima qildim? Nega hamma ishlarda oyijonga aytib meni uyaltiryapsiz? Sababini ayting. Aybim nima? Sana aybing yo'q. Esingdan oxirgi marta onang uyiga ketgan kuning. Ha, esimda. O'sha kuni ishdan kelganimda onam oshxonada ekanlar. Oyijon? Ha. Assalomu alaykum. Keling. Madil kuydimi? Sasib ketdi. Sen ishdan qorning och keladi. Sen yaxshi ko'rgan ovqatni qiluvdim. Xayolimdan ko'tarilib tutagini o'chirmabman. Kuyib ketibdi bolam. Hamma. Qarabman shekilli. Ha, qorningim och kelgandir. Bironima tayyorlab beraymi? Yo'q, shart emas oyijon. Xotin to'q. Ko'chada ovqatlanib keling. Mayli. Men xonamga kira qolay. Onamni qaribman bolam degan so'zlari o'sha kundan beri quloqimda qolib ketdi. Onam qaribman, kuchdan qolibman deb o'ylamasin. Keraksiz bo'lib qoldim deb siqilmasin. Hech nimaga yaramay qoldim deb yuraklari og'rimasin. Bilasan onasi. Ota-ona bir narsadan qo'rqar ekan. Farzandiga ortiqcha bo'lib qolishidan, yuk bo'lib qolishidan qo'rqar. Onamni o'sha kuni ezilib xonalarga kirib ketganini ko'rib yuragim ezildi. Bilasanmi onamga rahmat onajonim deganimda qanchalar ko'zlari quvnab, yuraklari gullab ketishini. Onaning baxti farzandlarining mehrida ekan. Men onajonimni doimo bizga kerak bo'lib yurishini, kerakliman deb his qilib yurishlarini, qarimadim deb his qilib yurishlarini xohladim. Men sizni to'g'ri tushunib yurgan ekanman. Endi tushundim. Qarang oyim, qanchalik baxtiyorlar. Otajonisi, O'g'rizga shukr.